Assalomu alaykum. Efirda Bunyodkorlik yo'lida ko'rsatuvi. Yangi O'zbekistonning har tomonida islohotlar, har jabhasida yangilanishlar. Zamon bilan hamnafas bo'lish, soha va tarmoqlarni yanada takomillashtirish bugungi kun talabi. Xalqimiz uchun munosib yashash sharoitini yaratish maqsadida sa'y-harakatlar olib borilmoqda. Poytaxtimizda qad rostlayotgan zamonaviy uy-joylar, barcha qulayliklarga ega ta'lim maskanlari, tibbiyot muassasalari, sport inshootlari ishga tushirilmoqda. Bugungi ko'rsatuvimizda Toshkent shahrining Mirobod tumanida amalga oshirilayotgan bunyodkorlik ishlari haqida so'z yuritamiz. Toshkent shahar Mirobod tumanida 39 ta mahalla bo'lib, 141 ming aholi istiqomat qiladi. Qorasuv mahallasida aholini kechirgan holatda uylar atrofida bolalar maydonchasi workout elementleri, undan tashqari avtoturargohlar tashkillashtirilyapti. Bu yil ko'proq salomatlikka ahamiyat berilgani uchun aholimiz ko'proq yurish maqsadida, undan tashqari velosiped sporti bilan mashg'ul bo'lish uchun salomatlik yo'llari qilinyapti. Bugungi kunda Mirobod tumanida 6 kilometrdan oshiqroq yo'llar piyodalar va velosiped uchun moslashtirib qurilish ishlari bajarilib kelyapti. O'zbekiston Respublikasi prezidentining aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash tizimini yanada takomillashtirishga qaratilgan qo'shimcha chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni ijrosi doirasida bugungi kunda ko'plab amaliy loyihalar hayotga tatbiq etilyapti. Xususan Toshkent shahrining Mirobod tumanida joylashgan Qorasuv mahallasidagi mana bu uylar qurilganiga salkam 30 yil bo'ldi. Yillar davomida ushbu bo'sha ham e'tibordan chetda qolib, bu yerda yashayotgan odamlarning hayotiy ehtiyojlari, turmush sharoitlariga hech kim e'tibor bermadi. Ahvol ancha yomonlashgan edi. Bugungi kunda hududda qurilish ta'mirlash ishlari avjida. Obod mahalla davlat dasturi doirasida qilingan hamda qilinayotgan ishlar tahsinga, e'tiroflarga sazovor. Hozirgi kunda mana Obod mahallaga bizani mahallamiz kirganligi sababli ko'p qavatli uylarni fasadlari qilinyapti. Turtuvarlar, diski plashatkalarimizni yangi qilyapmiz. Xalqimiz juda minnatdor bo'lyapti hozir. Mahallada kam ta'minlangan oilalar bor. Ishga kirmagan yoshlar bo'yicha ishga kirgizyapmiz. Kasb hunar bo'lmasa, ularni hozir biz o'qityapmiz deb, ular sertifikat olgandan keyin ishga joylayapmiz hozirgi kunda. Mana hozir mahallamizda reyting bo'yicha ham 58-chi o'rinda turibdi shahar bo'yicha. Ko'p ishlarni qilyapmiz, hozir xalqimiz bundan minnatdor. Ko'p qavatli uylardan 39 tasi eskirgan. Hozir bizga temir yo'l tashkilotini biriktirilgan. Kechagi kunda bitta-bitta uylarni berib, fasadlarini ko'chirtirib, yangitdan qilib yordam berishyapti hozir. Qariyalarimizni ko'zdan kechirib yordam berib, uylarni tozalab qo'yamiz. Bandlik bo'yicha bizga ishchilar berishgan hozir. Qariyalarga qarattiryapmiz ularni. Xalqimiz turmaydigan ko'chalar bor, ularni obodonlashtirib bo'yicha sipirib tozalab, ular ham katta yordam berishyapti hozirgi kunda. Mahallamiz aholisi 4300 nafar fuqarodan iborat. 53 ta ko'p qavatli uylarimiz bor, 5 ta ko'chamiz bor. Hozirgi kunda Obod mahalla dasturiga kirganligimiz sababli mahallamizda ko'p ishlar amalga oshirilmoqda. Ko'p qavatli uylarimizdan fasad qismlari ta'mirlanmoqda, yo'lak qismlari ta'mirlanmoqda, ko'chalarimiz asfalt bo'lmoqda. Hozirgi kunda mahallamizda juda chiroyli ishlar olib borilyapti. Aholi bilan xonadonlarga kirib, ularni yashash sharoiti o'rganiladi. Moddiy yordamga muhtoj, tibbiy yordamga muhtoj fuqarolarga yordam beriladi. Hozir mahallani dolzarb vazifasi aholini sharoitini o'rganib, aholi bilan ishlash. Mana mahallamizda 8 ta fuqaro kredit oldi. Hozir kredit olgan fuqarolarimiz o'zini uyda tadbirkorlik yo'nalishlari bo'yicha tikuvchilik yo'nalishi, novochilik yo'nalishi, hunarmandchilik yo'nalishida ish olib borishyapti. Ularga juda yaxshi qulayliklar yaratildi. Tikadigan mashinalar ajratildi. Nogiron yoshlar ro'yxatiga kiritilgan nogironlar ular hozir uyda o'tirib, kompyuterda o'zini ishlarini qilishmoqda. Onaxon va otaxonlar o'rindiqlarda suhbatlashib o'tirishgan bo'lsa, bolajonlar ularning ko'z o'ngida bolalar maydonchasida o'ynab yurishibdi. Mahalla ahli olib borilayotgan ishlardan, yo'llar, ko'p qavatli uylarning tom hamda fasad qismlari ta'mirlanayotganligi, har bir ko'p qavatli uylar oldida bolalar maydonchalari tashkil etilayotganidan juda xursand. Buni ularning chin dildan bildirayotgan minnatdorlik so'zlaridan bilish qiyin emas. Tumanimizdagi ko'p qavatli uylar atrofida irrigatsiya tizimlari almashtirilyapti. Ko'p qavatli uylarni fasad qismi, yo'laklari,
Bundan tasqari ta'mirga muhtoj bo'lgan uylarni kapital ta'mirlanmoqda. Bu ishlar bugungi kunda Mirobodda 13 ta mahallada baravariga olib borilyapti. Mirobodda 39 ta mahalla bo'lsa, 3 oyga 13 ta 13 ta mahalla qilib bo'lib olganmiz. Men o'ylaymanki, bu qilingan rejalarimiz hammasi bajarilishga imkoniyatlar bor. Undan tasqari hamma kuchlarni jalb qilgan holatda 39 ta mahallani to'liq aholimizga sharoitni yaratib bera olamiz. Mahallaga tushsangiz, ancha odam xursand bo'lyapti. Domlarimiz yangi qurilgan domlar. Hozir endi obod mahallaga kirib, bizga ham kelishib birdan hammasi kelib, hamma yog'i buzib, tozalab, mashinalar qo'yishga joy qilib berdi. Hammasi o'z joy-joyida bo'lib qoldi. Qarab turib biz xursand bo'lib ketyapmiz-da. Bu tomonlarimiz obod bo'lyapti. Bu tomonlar hamma yo'q mashinalarni kirish yo'llari kengayib, juda ham chiroyli bo'lib qoldi. O'zimiz tepadan turib pastga qarasak havosimiz kelyapti. Jamiyat taraqqiyotida insonning aqliy hamda ijodiy faoliyati natijalarini ishlab chiqarishga joriy etish doimo alohida ahamiyatga ega bo'lgan. Shu jihatdan O'zbekistonda ham yangi qurilmalar, texnologiyalar hamda yangi vositalarni ishlab chiqarishga joriy etish sohasi bo'lgan innovatsion faoliyatga alohida e'tibor qaratilmoqda. Innovatsion g'oyalar, muhim startaplar, iqtidorli yoshlarning ilmiy tadqiqotlari, yangi ishlanma hamda texnologiyalar, bularning barchasi jam bo'lgan katta bir maydon. Mirobod tuman yoshlar coworking markazidir. Ushbu joriy yilda panoramik biznes sentrimizda yoshlar markazi barpo etildi. Ushbu yoshlar markazi, ya'ni coworking bo'lib, coworking sentrimizda conference hall, open space va meeting roomlarimiz bo'lib, unda yoshlar har xil sohadagi yoshlar, har xil turdagi insonlar kelib o'z tadbirkorlik faoliyatini olib borishadi. Bizda asosan IT sohadagilar, marketing va SMM agentlari o'z sohalarini olib borishadi. Ushbu coworking centerimizda kelajakda xudo xohlasa bundan ham yuksaklikka intilishni ko'zlab boryapmiz. Coworking centerimizda yoshlarga juda ham kattakon sharoitlarni yaratishni biz o'z maqsadimizga qo'yganmiz. Ya'ni bizda 16 yoshdan 30 yoshgacha yoshlarimiz mavjud bo'lib, ular o'zlarini har xil biznes tradinglarini olib borishadi. Ushbu ta'tilda o'zlariga qulay bo'lgan shart-sharoitlarni biz coworking centerimizda, yoshlar markazimizda ularga taqdim etamiz. Coworking atamasi bugun qulog'imizga tez-tez chalinadigan bo'ldi. Bu izlanuvchan va bilimga chanqoq yoshlar maskani desak yanglishmagan bo'lamiz. Shahrimizning Mirobod tumanida faoliyat olib borayotgan ushbu markaz o'z faoliyatini boshlaganiga uncha ko'p bo'lmagan bo'lsa-da, bugungi kunda anchagina yoshlarimizni o'z bag'riga olgan. Bu yerda ularga o'z qiziqishlari, shug'ullanadigan faoliyat turlari bilan mashg'ul bo'lishlari uchun barcha qulayliklar, shart-sharoitlar yaratilgan. Yoshlarimizdan javoban o'z mutaxassisliklari bo'yicha yetuk kadr bo'lib shakllanishi qoldi xolos. Panoramik yoshlar markaziga bo'sh vaqtimizga qarab barchamiz talabamiz asosan o'qishdan ortgan holatda kelamiz. Seminarlarda, qo'shimcha darslarda, treninglarda ishtirok etamiz. Treninglar va seminarlarning asosiy mazmuni birinchi o'rinda shaxs sifatida shakllanishni ta'minlash, undan tashqari sog'lom turmush tarzini o'zimizda avvalambor tashkil qilish, undan keyin atrofimizdagi insonlarga targ'ibot qilish. Sog'lom turmush tarzi haqida ma'lumotlarga ega bo'lgandan so'ng, moliyaviy bilan pul topish, pulni to'g'ri sarflash kabi treninglar o'tiladi. Biz uchun pul topish, pulni to'g'ri sarflashdan ham muhim bo'lgan shaxs sifatida shakllanish. Tadbirkorlik bo'yicha yuqori darajalarga erishgan insonlarning ham bir gapi bor. Sizga oylik beradigan joyda emas, sizni shaxs sifatida shakllantiradigan joyda bo'ling. Sababi, shaxs sifatida shakllangan inson 10 yilda qiladigan mehnatini 1 yilda topib, bemalol o'zi xohlagan darajaga erisha oladi. Shuning uchun doimiy ravishda shaxs sifatida shakllantiradigan joyda bo'lishga harakat qilamiz. Coworking markazida yuqori texnologiyalarni hayotga tatbiq qilgan holda zamonaviy sohalarni, marketing, menejment, biznes kabilarni puxta o'rganishni maqsad qilgan bu yoshlarimiz markazda ayni sohalar bilimlarini startap loyihalarda ishtirok etishni, o'z bizneslarini boshlash uchun boshlang'ich bilimlarni mustahkamlab boradilar. Bir so'z bilan aytganda, ushbu maskanda tuman yoshlari uchun innovatsion madaniyat va tadbirkorlik muhiti yaratilgan. Ushbu markaz Toshkent shahrida Mirobod tumanida joylashgan ajoyib yoshlar uchun bugun davlatimizda tashkil qilingan loyihalarni qo'llab-quvvatlash borasida bizga juda ham zo'r sharoitlarni yaratib bergan markaz hisoblanadi. Bu markazda biz asosan yoshlar bilan birgalikda salomatlik loyihalari, go'zallik loyihalari
loyihasi. Undan tashqari moliyaviy bilim olish imkoniyati va o'z biznesini tashkil qilish borasidagi startup loyihalar bilan tanishamiz va aynan har bitta yosh mutaxassis ular qaysi soha vakili bo'lishidan qat'iy nazar, qaysi qatlam egasi bo'lishidan qat'iy nazar, biz har bitta yoshni boshlang'ich biznesini tashkil qilish va biznes tashkil qilishning asoslari, shuningdek, salomatligini mustahkamlash, moliyaviy bilim olish imkoniyatini yaratib beramiz. Hayotda shunaqa bir ajoyib qonuniyat bor, aynan o'zim shu markazda ishlab turib, bugun shu qonuniyatni anglab olgan insonman. Bilasizmi, sizda moliyaviy bilim bo'lsa, albatta vataningiz uchun eng kerakli kadrga aylanasiz. Chunki har qancha ko'p daromad topganingiz bilan, topgan daromadlaringizni to'g'ri sarflashni bilmasangiz, siz o'z maqsadlaringizga erishishingiz qiyin bo'ladi. Hayot yo'lingizni aniqlash uchun bilimlarni olish bugun har bitta yosh mutaxassis uchun kerak deb o'ylayman va bu loyihada aynan shunaqa bilimlar va yangilikka boy bo'lgan loyihalar bilan ta'minlab boriladi. Yoshlar aynan shu markazdan foydalangan holda o'z kichik bizneslarini tashkil qilish uchun yetarlicha bilimlar va loyihalar bilan tanishib borishadi. İctimai soha obyektlari ta'mirlash ishlari ketyapti. Bugungi kunda 4-chi turuq kompleksida joriy ta'mir ishlari, undan tashqari tumanimizdagi bolalar ruhiy asab shifoxonasi ta'mirlanyapti. Tumanimizdagi maktabgacha ta'lim muassasalarida 5-tasida mukammal hamda joriy ta'mirlash ishlari ketyapti. Oilaviy poliklinikalarni jihozlash ishlari olib borilyapti. UZI apparatlari sotib berildi. Barcha sohalar qatori sog'liqni saqlash tizimida ham o'ziga xos islohotlar amalga oshirilmoqda. Bu albatta shifoxonalarimiz, oilaviy poliklinikalarimiz ta'mirlanishi, kapital rekonstruksiya qilinishi, yangidan barpo etilishi, moddiy texnik bazasining yanada takomillashtirilishida namoyon bo'lmoqda. Barcha sog'liqni saqlash muassasalari qatorida Mirobod tuman ko'p tarmoqli markaziy poliklinika binosi ham ta'mirlanib, yanada rivojlanib borayotgani misolida ham ko'rishimiz mumkin. Biz 5-ta mahalla aholisiga xizmat ishlarini olib boramiz, ya'ni profilaktik ko'rik, profilaktik tadbirlarni olib boramiz 5-ta mahalla aholisi bilan. Asosan Afrosiyob mahallasi, Sharof Rashidov, Lolozor, Farovon va At-Termiziy mahallalari aholisi bilan biz profilaktik tadbirlar o'tkazib boramiz. Bu aholimizning asosiy qismini keksa yoshdagi insonlar tashkil qiladi. Hozirgi kunda asosan biz prezidentimizning 61-10 sonli qarorlariga binoan xatlov jarayonlarini o'tkazyapmiz. Bu xatlov jarayonining mazmun mohiyati aholimizning 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi guruhga ajratib, aholimizni sog'lomlashtirish ishlarini olib boryapmiz. Asosan 3-chi, 4-chi guruhdagi insonlarimiz bilan alohida ish olib boryapmiz profilaktik ishlarini. Bunda tor soha mutaxassislari va oilaviy shifokorlar alohida bemorlarimiz bilan shug'ullanishyapti. 1-chi, 2-chi guruhga kiradigan insonlarimiz, ya'ni sog'lom insonlar bilan asosan mahalla bilan hamkorlikda biz ish olib boryapmiz. Bundan tashqari yana prezident biz tomonidan tashkil qilingan qarorlar asosida mahalla bayani maqsadli tibbiy ko'riklar tashkil etilgan. Tibbiy ko'riklarning mazmun mohiyati, ya'ni biz tor soha mutaxassislari bilan yotoq kasallar uyiga tashrif buyuryapmiz va tashrif jarayonida bemorimizga qanaqa mutaxassislar tashrif buyurish kerak va biz qanday yo'llanma ajratsak, fuqaroni kasallikdan xoli qilgan bo'lamiz. Mana shu maqsadda biz kasallarimiz uchun sharoitlar yaratyapmiz va aholimiz uchun bepul yo'llanmalar, bepul tibbiy xizmat ko'rsatilyapti va aholimiz uchun qulay sharoitlar yaratilgan. Tumandagi mazkur poliklinika ko'p yillardan beri ta'mirlanmagan edi. Siz ko'rib turgan mana bu shina, barcha qulayliklarga ega zamonaviy tibbiyot maskanining bir qismi o'tgan yil kapital ta'mirlanib foydalanishga topshirildi. Yangi tibbiyot uskunalari keltirildi. Bugungi kunda ko'plab oilalarga quvonch ulashib, aholiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatib kelmoqda. Bizning Mirobod tuman ko'p tarmoqli poliklinikamiz 16755 ta aholiga xizmat ko'rsatadi. Shundan tug'ish yoshdagi ayollar soni 3584 dan tashkil qiladi. Yosh bolalarimiz 15 yoshgacha 3600 dan tashkil qiladi. Hozirgi kunda poliklinikamizda tor mutaxassislar hamda umum amaliyot shifokorlari ishlaydi. Tor mutaxassislarimiz Mirobod tuman aholisiga 1-chi, 2-chi, 3-chi oilaviy poliklinika aholilariga ham xizmat ko'rsatadi. Bizning poliklinikada hozirda juda ko'p texnik vositalar, UZI apparatlari, miya ichidagi davleniyani o'lchash apparati, elektroensefalografiya, gastrofibroskop,
Bundan tashqari screening markazimiz ochilgan. Homilador ayollar oldin masalan respublikaga, shaharga qatnagan bo'lsalar, hozir o'zimizning tumandagi screening markazidan o'tishadi. Hozir aholimiz juda ham minnatdor. Keyingi paytlarda davlatimiz tomonidan chiqarilgan yangi buyruqlar asosida aholimizni 4 guruhga bo'lib ishlamoqdamiz. Bugun tadbirkorlikni rivojlantirish, to'g'ridan-to'g'ri investitsiya kiritish orqali biror biznesni boshlash iqtisodiyotimiz rivojlanishining asosiy omillaridan biri hisoblanadi. Ayniqsa turizm sohasini yanada takomillashtirish, yurtimizga tashrif buyuruvchi sayyohlar uchun mehmonxonalar qurish, chet eldan investitsiya kiritish orqali sohani rivojlantirish dolzarb masalalardan biri bo'lib turibdi. Bu borada Mirobod tumanida qilingan ishlar tahsinga sazovor. Tuman hududi investitsiya dasturi doirasida 2021-2023 yillarga mo'ljallangan hududi investitsiya dasturini amalga oshirish maqsadida tumanimizda jami 2021-2023 yillarda 70 ta investitsiya loyihasini amalga oshirish belgilangan. Umumiy qiymati 1.7 trillion so'mni tashkil qilib, shundan to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar 94.2 million AQSh dollarini tashkil qiladi. Biz har oy tumanimizda hududiy investitsiya dasturidagi loyihalarni monitoring qilib borish natijasida hozirgi kunda Oscar Asset Management Group MCG korxonasi zamonaviy mehmonxona majmuasini tashkil qilgan bo'lib, bu xorijiy investorlarga, turistlarga juda ham yaxshi shart-sharoitlar yaratilgan. Hozirda 20 ta yangi ish o'rinlari yaratilgan. Bundan tashqari yil oxirigacha ishchi o'rinlar sonini 45 taga yetkazdirishni mo'ljallagan. Tumanimizda 2021-2023 yillarda xizmat ko'rsatish va ishlab chiqarish sanoat loyihalarini har doim o'z vaqtida monitoringlarini olib borish an'anasi yo'lga qo'yilgan. Ushbu mehmonxonani sayr etar ekansiz, yaratilgan sharoit hamda Yevropacha muhitga havasingiz keladi. Har qanday did sohibining talabiga javob bera oladigan bu kabi maskanlar tumanda talaygina desak ishonavering. Ularning son va sifat jihatini oshirib borish ko'plab sayyohlarni yurtimizga jalb etishi shubhasiz. Последнее время мы все понимаем, что для нашей республики. So'nggi yillarda mamlakatimizda turizm sohasiga katta e'tibor qaratilmoqda. Buning bir ko'rinishi sifatida 50 xonadan iborat mazkur zamonaviy mehmonxonamizni keltirishimiz mumkin. Shu yilning 20-mayida faoliyat boshlagan mehmonxonamizda 10 dan ortiq turdagi xizmatlar ko'rsatiladi. Hozirda 20 ta yoshlar ish bilan ta'minlangan bo'lsa, kelajakda ushbu ko'rsatkichni 45-50 taga yetkazish rejalashtirilgan. Bizning asosiy maqsadimiz kelgan mehmonlarga sifatli xizmat ko'rsatish orqali yurtimiz turistik salohiyatini yanada yuqori darajaga ko'tarishdan iboratdir. Yaxshi ishning katta kichigi bo'lmaydi. Insonlarga, jamiyatga foyda keltirishga urinishning o'ziyoq katta ishning asosiy qismi, bir bo'lagidir. Yangi Mirobod mahallasi ko'p qavatli uylarining yerto'lasidan ham unumli foydalangan holda tashkil etilgan mana bu kichik mo'jazgina issiqxonada inson organizmi uchun juda foydali bo'lgan kichik ko'katlar yetishtirish yo'lga qo'yilgan. Shirkatimiz Mirobod tumanida Yangi Mirobod mahallasi joylashgan. Uyimizning yerto'lasini tadbirkorga ijaraga berganmiz. Yerto'lani har bir qismini unumli foydalanish uchun. Bularga qulaylik yaratganmiz. Vaqti kelsa bularga yordam berishga ham harakat qilyapmiz. Ularning ishlari yaxshi yurib ketishiga. Bular hozir mikrozelenni o'stirishadi, aholiga yetkazib berishadi. O'sha narsani odam organizmiga foydali narsa bu. Hozir endi bular boshlanganiga 4 yil bo'lishdi. Sekin-sekin ancha-muncha ishlari yurib qoldi. 2021 yil 4-iyunda e'lon qilingan aholini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash tizimini yanada takomillashtirishga qaratilgan qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risida O'zbekiston Respublikasi prezidentining farmonida ham ijtimoiy himoyaga muhtoj qatlamni qo'llab-quvvatlash xususida so'z yuritilgan. Ayni shu farmon va shu kabi normativ hujjatlar ijrosini ta'minlash maqsadida tumanda ko'plab ishlar amalga oshirilmoqda. Biz bu yerda mayda ko'katlarni o'zgacha muhitda parvarish qilamiz. Ular inson organizmi uchun juda foydali. Mayda ko'katlarning 10 dan ortiq turlari mavjud. Mayda ko'katlar tarkibida homilador ayollar, bolalar, sportchilar va umuman hamma uchun juda ham foydali vitaminlar mavjud. Ovqat hazm qilish tizimini yaxshilaydi. Turli kasalliklarning oldini olishda va ko'rish qobiliyatini
faoliyatini yaxshilashda yordam beradi. Ularni restoran, umumiy ovqatlanish joylari va uyda ham o'z xohishiga ko'ra turli taomlar va salatlar tayyorlashda ham foydalansa bo'ladi. Xulosa o'rnida bu kabi bunyodkorlik ishlari O'zbekistonning buguni va kelajagi uchun qo'yilgan muhim poydevordir. Ushbu dastur tub mohiyati zamirida bot-bot takrorlash zarur. Aholi turmush tarzini yaxshilashdek ezgu maqsad mujassam. Bunyod etilayotgan, obod bo'layotgan ushbu mahallalar, umuman bunyodkorlik ishlarimiz xalqimiz manfaatlariga yanada to'liq xizmat qilishi uchun. Qolaversa ushbu inshootlar mamlakatimizning ko'rkiga ko'rk bag'ishlashi shubhasiz. Zero obodlik ko'ngildan boshlanadi. Biz esa xuddi shu nuqtada bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Xayr, salomat bo'ling.